Har bitta videoyimizda 720 mingdan sotilgan sovg'alar. Bu ham yangi kelgan narsa. Hammaga assalomu alaykum. Xudo xohlasa, mana bizga yangi tovarlarimiz kelgan. Mana shu ikkita коробка da shubalarimiz kelgan ekan. O'shani hozir sizlar bilan birma-bir обзор qilishni boshlaymiz o'zi. Некрашенный, пудра цвет, uzunligi 70 santimetrli belvoli fasonimiz, teglari овальный qilingan. Sarpalarga, qizlarga, yoshi katta, o'rta ayollarga hamma kiysa bo'ladigan fason bu. 36 dan tortib 52, 54 razmerlargacha bor. Mana. Xudo xohlasa kelaverasizlar, mana shu modellarimiz tez tugaydi, bilasizlar. Bemalol qo'rqmay kelaverasizlar mana shu yerga. Imperiyada уже tugamaydi tovarlar. Bu yerda английский yoqa kelgan. Tikilishiga ahamiyat beringlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Полный гладкий qilib, цельный qilib tikilgan mana. Pastga qarab tikilgan. Mana oldingi ko'rinishi английский yoqa bo'ladi. Yoqalari английский. Bu fasonimizdan kelmagan edi. Bu yangi fason bo'lyapti. Shunda kelib kiyib ko'rsanglar, juda ham chiroyli fason. Ham belvoli, ham английский, ham pastga qarab tikilgan. Kimga mana shunaqa chiroyli shubalar kerak bo'lsa, imperiyaga kelaverasizlar bemalol. Bu соболь цвет lar bo'ladi. Chanel yoqa belvoli fason. Uzunligi 80 santimetrlik bo'ladi. Mana juda ham chiroyli rang bo'libdi. Xuddi shunimizni английский yoqa ko'rishingiz mumkin. Yoqalari английский qilib ishlangan. Bu ёлочка fason bo'ladi. Bu соболь цвет imizni o'sha yangilangan rangi bo'ladi. Shunda eski соболь цвет imiz bo'lardi. Bundan sal to'qroq bo'lardi. Mana bunaqa bo'ladi. Bu to'qroq rangi. Ko'rishingiz mumkin, u yangicha соболь цвет bo'ladi shunda. Bu ham yangi kelgan narsa. Дымчатый rang. Uzunligi 70 santimetrli belvoli fasonimiz, qo'llari роспуск qilib ishlangan, etaklari овальный qilib tushgan. Razmerlari 36 dan boshlab 52 razmer, 54 razmergacha bor. Xo'p, bu коробка miz mana tugatdi. Tagida yana shu modellar qoldi. Har bitta videoyimizda sovg'a o'ynalayotgan edi. Bu safar ikkita sovg'a o'ynayman. Bu sizlarga bunaqa sovg'a bo'lyapti. Shunda sizlarga tekinga mana shu sovg'ani berib yuboramiz. Ikkita sumkacha ikkita odamga nasib qilishi mumkin. Videoga like bosasizlar, komment yozasizlar, 10 ta do'stinglarni belgilab qo'yasizlar. Sovg'ani yutish uchun likedan belgilanib olinadi. Like ko'proq bossanglar, sumkalarni yutib olishingiz mumkin. Qishda keyin maza qilib ishlatasizlar. Натуральный 720 mingdan sotilgan sovg'alar sizlarniki teppa tekinga o'tib ketishi mumkin. Qishda qor yog'ganda oppoqqina bo'lib yurish xohlasizlarmi? Sizlar uchun mana oq shubalarimiz kelgan. Uzunligi 70 santimetrli yangicha fason bo'ladi. Orqasidan unaqa складка o'tgan. Kiyganda beridan buyog'i уже раскрашенный bo'lib, yoyilib, chiroyli bo'lib turadi. Bu yangi modellarimiz. Sarpalarga bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Qancha oq kerak desanglar, mana ko'p, bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Har xil fasonda, ёлочка deysizlarmi, распуск deysizlarmi, поперечный deysizlarmi, hamma razmerdan bor. И har xil modeli bor. Mana bunisi уже Chanel bo'lyapti. Поперечный qilib tikilgan. Uzunligi 70 santimetrli. Yoqasida o'zida mana magnitlar bor, o'zi tushadi, ko'rdinglar. Mana fasoni juda ham chiroyli. Mana sizlarga o'girib ko'rsataman. Xudo xohlasa kelsanglar, mana shu hamma oq shubalarni bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Качество lari вообще a'lo darajada. Bunimiz yana Chanel bo'lyapti. И bundan английский yoqalar, и стойка yoqalar kelgan, раскрашенный keng fasonli ham kelgan. Kelib bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Imperiyadan uzoqlashmanglar. Rahmat sizlarga.